kefir, sigir sütidan tayyorlanadigan sut kislotali parhez ichimlik hisoblanadi. Kefir qaymog'i olinmay qayta ishlov berilgan yoki yog'i olingan sigir sütidan ivitib tayyorlanadi. Unga sut kislotali va spirtli achitqi jarayonini hosil qiladigan qazambur urug'ida yoki maxsus oziq muhitda tayyorlanadigan tomizig'i qo'shib ivitiladi. Uning tarkibida kaliy, kalsiy, shuningdek ko'plab vitaminlar mavjud. Muddati 7 kundan to 10 kungacha belgilanadigan kefirlar sovutgichda 5-10 kun, muzlatgichda esa 2-3 haftagacha saqlash mumkin. Xo'sh, uning sifati nima bilan bog'liq? Nega ko'pchilik kefirni sut va sut mahsulotlaridan afzal bilishadi? Bugun sifat nazoratida aynan shu savollarga javob izlaymiz. O'rganishlar asosan xarid qilinadigan 3 turdagi mahsulotlar ustida o'tkaziladi va mazkur turlarning sifatiga ham baho beriladi. Xaridimizda musaffo yog'siz kefir, ya'ni 1% kefiri sotib olamiz, xarid qilamiz. Bu yerda mahsulot yorlig'iga keladigan bo'lsak, davlat tilida ma'lumot berilyapti. Berilish kerak bo'lgan ma'lumotlar buni o'sha tarkibi, yog'sizlik o'sha foizi, necha foiz yog' borligi, nisbiy saqlash shartlari, saqlash harorati ko'rsatilgan, saqlash muddati, iste'mol qilish uchun uni avval chaqatish kerak deb, shu qanaqa qilib iste'mol qilishgacha ko'rsatib qo'yilgan. Shuningdek ishlab chiqaruvchi mana Milk House telefon raqamlari, shtrix kodlari, mahsulot haqida ma'lumot berilgan. Mahsulotimizni yuqori tomonda ishlab chiqarish sanasi, muddati, ya'ni yaroqlilik muddati ko'rsatib o'tilgan. Iste'molchilar huquqini himoya qilish to'g'risidagi qonunga asosan sotuvchi, ijrochi, ishlab chiqaruvchi mahsulot haqida to'liq va to'g'ri ma'lumot berish kerak iste'molchiga. Bu yerda hozir bizga eng asosan hozirgi kunda kerak bo'ladiganimiz tarkibi, ya'ni o'sha har xil allergik kasalliklar, boshqa har xil insonlarga tarkib bo'yicha mumkin, mumkin emas bo'lgan mahsulotda bo'lishi mumkin tarkibi va uni og'irligi, yog'lik foizi ko'rsatgan va saqlash shartlari, shuningdek yaroqlilik muddati. Bizga eng asosiy qonunchiligimiz bo'yicha talablari belgilangan. Endi uni tarkibidagi yana o'sha tarkib ko'rsatilgan tarkibga va undan tashqari mahsulotni hozirgi kunda o'sha to'g'riligi, to'g'ri ishlab chiqarilayotganligi, amaldagi shu texnik jihatdan tartibga solish hujjatlariga to'g'riligini tekshirish uchun yana laboratoriyaga taqdim etamiz. Laboratoriya xulosalariga asosan yana mahsulot haqida qo'shimcha ma'lumot beriladi. Don Milk nomi ostidagi kefir mahsulot hozir qo'limda. Bu mahsulotimizga qaraydigan bo'lsak, qadog'i buzilmagan, ishlab chiqarilgan sanasi, ya'ni 9 kun muddatda saqlanishi mumkin va 2 xil tilda berilgan tarkibi, yog'lilik miqdori 1%ligi belgilab qo'yilgan va yana e'tiborli jihati shundaki, 100 gram mahsulotning oziqaviy qiymati ham berib o'tilgan, ya'ni yog'lar 1 gram, 100 gram mahsulotimizda oqsillar 3 gram va uglevodlar 4 gramligi belgilab qo'yilgan. Va energetik qiymati 35 kal tashkil qilganligi ham yozib o'tilgan 900 gramlik mahsulotimiz bu va hamma belgilari bor, shrift kodlari bor va iste'molga yaroqli deb hisoblaymiz. Laboratoriya uchun bu mahsulotimizni xarid qilamiz. Uchinchi mahsulotimiz Biosud MCC tomonidan ishlab chiqarilgan Tashkentskiy kefir mahsuloti. Bu mahsulotimizda yog'liligi 0.5% tashkil etadi. Mahsulot tamg'alanish bo'yicha birlamchi ma'lumotni berib o'tamiz. Mahsulot ishlab chiqarilgan sanasi ko'rsatilgan, ishlab chiqarilgan sanasi ko'rsatilgan, shuningdek yaroqlilik muddati ko'rsatib o'tilgan. Bu mahsulotdan ham hozir ko'rganimizda bir tamg'alanishda bir nechta nomoqliklar mavjud. Qo'shimcha tarzda ushbu mahsulotimiz tamg'alanish bo'yicha bizda mutaxassisimiz qo'shimcha ma'lumot berib o'tadi. Bu mahsulotdan ham sinovini amalga oshirish uchun mahsulotdan namunalar tanlab olamiz.
Mana, 3 turdagi kefir mahsulotlari ham xarid qilindi. Endi ularni raqamlab chiqamiz. Birinchi raqam: Toshkent kefir 0.15% li biosut. Ikkinchi raqam: Don Milka 0.11% li kefir. Uchinchi raqam: Musaffo 0.11% li yog'siz kefir. Mahsulotlar laboratoriyaga topshiriladi. Tahlil natijalari chiqquniga qadar esa 3 turdagi kefirlarni texnologlar yordamida organoleptik va boshqa ko'rsatkichlarga o'rganamiz. Albatta, kefirlarni saqlash hamda tashish jarayonida uning sifatiga putur yetishi mumkin. Shu bois xarid jarayonida e'tiborli bo'lish talab etiladi. Bu masalada yana biz bilishimiz kerak bo'lgan ma'lumotlar talaygina. Iste'molchilarimiz xarid qilayotganda bu mahsulotimizni sifatiga e'tibor qaratishlari kerak, ya'ni chayqatib ko'rish kerak. Chayqatib ko'rganda o'sha ustiga suv chiqib qolmaganligi, chiqib qolmasa bu sifatli mahsulot hisoblanadi va iste'molga yaroqli hisoblanadi. Bu mahsulotlar, sutli kefir, barcha mahsulotlar, sutli mahsulotlar ham barbattasi muzlatkichda saqlanish kerak. Hozirgi kun issig'i oqibatida mahsulotlarning buziluvchanligi ko'tarilib ketadi. Shuning uchun mahsulotlarning hammasi muzlatkichda saqlanishi lozim. Mahsulot ochilgani 3 kun davomida uni ham muzlatkichda ushlagan holda iste'mol qilish mumkin. Umuman kefir mahsulotlarini xarid qilishda biz nimalarga e'tibor berishimiz kerak? Birinchi navbatda bu mahsulotlarni belgilangan savdo nuqtalaridan xarid qilishimiz kerak. Chunki savdo nuqtalariga chiqarilgan kefir mahsulotlari oziq-ovqat mahsulotlarining sifati va xavfsizligi to'g'risidagi qonun talablariga asosan ishlab chiqarilgan, demak, qadoqlangan, qolaversa ularning maxsus yorliqlariga ega bo'lgan, ishlab chiqaruvchisi, uni tarkibiy qismlari, saqlash sharoiti, saqlash muddatlari aniq ko'rsatilgan holatda bo'ladi. Shuning uchun ham biz, demak, iste'molchilarga ularni avvalambor belgilangan savdo nuqtalaridan xarid qilishni tavsiya etgan bo'lardik. Bugungi kunga o'sha bugungi kunga qadar kefir bo'yicha iste'molchilar huquqlarini himoya qilish agentligimizga umuman murojaatlar tushmagan sifati bo'yicha va ijtimoiy tarmoqlarda kuzatilmagan murojaatlar kuzatilmagan. Hurmatli iste'molchilar, agarda oziq-ovqat mahsulotlari, ayniqsa shu kefir mahsulotlari bo'yicha agar murojaatlaringiz bo'lsa, iste'molchilar huquqlarini himoya qilish agentligiga 1159 qisqa raqam orqali murojaat qilishingiz mumkin. Biz achitqi mahsulotlari, xususan kefir iste'mol qilar ekanmiz, bu bilan organizmimizni turli xastaliklardan himoyalaymiz. Xo'sh, bu faraz qanchalik haqiqatga yaqin? Ya'ni, kefir shunchalik foydalimi? Kefir mahsuloti juda ham foydali sut mahsuloti hisoblanadi. O'zi tarixi ham juda ham qiziq. Uni tarkibida laktobatsillalar bo'lgani uchun me'da ichak tizimida nuqsonlari bo'lgan bemorlarimizga juda ham foydali hisoblanadi. Uni yangi, ya'ni 3 kungacha bo'lgan kefirni, masalan, uni xususiyatlari bor-da. Yangi bo'lsa, misol uchun, ichni surishi mumkin, ya'ni qabziyatga moyilligi bo'lgan bemorlarga juda ham foydali hisoblanadi. 3 kundan keyin aksincha, demak, ichni qattiq bo'lishiga yordam beradi. Shuning uchun mana shu xususiyatlarni albatta e'tiborga olish kerak. Undan tashqari tarkibida laktobatsillalar bo'lgani uchun bu ichak immunitetini ko'tarishga yordam beradi. Allergik kasalliklari bo'lgan bemorlar ham agar sut mahsuloti allergiyasi bo'lsa, kefir mahsulotlarini biz berib ko'rishimiz mumkin. Bu bijig'igan sut mahsuloti bo'lgani uchun ko'pincha sutga allergiya bo'lganda kefirga allergiya kuzatilmaydi. Lekin tarkibida o'sha fermentlangan mahsulot bo'lgani uchun uni biz zamburug' kasalliklarida biz tavsiya qilmaymiz. Va pankreatitda, surunkali pankreatitda, surunkali me'da ichak kasalliklarida ham ehtiyotlik bilan, demak, biz tavsiya qilamiz. Kuniga katta yoshli insonlarga 400-500 ml miqdorigacha biz kefirni tavsiya qilishimiz mumkin. Ayniqsa kunning ikkinchi yarmida u tinchlantiruvchi xususiyati bo'lgani uchun ko'pincha ba'zan kechki ovqatdan keyin biz mana shu me'da ichaklarida nuqsonlar bo'lgan bemorlarga tavsiya qilamiz. U kalsiyga bo'lgan ehtiyojini ham qondiradi va insonni tinch uxlashiga yordam beradi. Agarda masalan yozni issiq kunlarida xona haroratida uzoq muddat qolib ketgan kefirni iloji boricha biz iste'mol qilishni tavsiya qilmaymiz, chunki uni tarkibida
foydali laktobatsillardan tashqari kasallik qo'zg'atuvchi patogen flora ham paydo bo'lishni boshlaydi. Chunki harorat yuqori bo'lgan sari mana bu patogen florani rivojlanish ehtimoli oshib boradi. Shuning uchun albatta shu sovuqlik zanjiriga e'tibor beramiz. Navbatda esa kefirlarning o'ramiga to'xtalsak. Chunki aynan shu o'ramda, aniqroq qadog'ida mahsulot borasida ma'lumotlar to'liq ko'rsatilgan bo'lishi kerak. Taqdim etilgan kefir mahsulotlarini ko'zdan kechirsak, O'zbekiston Respublikasini tamg'alash borasidagi 490-sonli texnik reglament asosida talablarini tahlil etamiz. Demak, birinchi raqamdagi musaffo kefir mahsulotimizni oladigan bo'lsak, ushbu mahsulotimiz me'yoriy hujjat talablariga asosan qisman yoritilgan. Demak, bu yerda ishlab chiqaruvchining manzili, makoni barchasi keltirilgan. Iste'molchi uchun ozuqaviyligi, ularni saqlash muddati, ishlab chiqarilgan sanalari mavjud. Bunda tarkibi ham to'liq yoritilgan. Yog'lilik qiymati ham ko'rsatilgan ko'zga tashlanadigan darajada iste'molchiga qulay ravishda yoritib berilgan. Biroq ushbu musaffo brendi ostidagi kefirimizda O'zbekiston Respublikasida talab etiladigan me'yoriy hujjat ko'rsatib berilmagan. Undan tashqari aynan shu mahsulot uchun qo'yiladigan talablar asosidagi me'yoriy hujjat ko'rsatilmagan. Texnik reglamenti umuman yoritib berilmagan bu yerda. Ikkinchi mahsulotimizga o'tadigan bo'lsak, Tashkentskiy kefir brendi ostidagi kefirimiz bo'lib, bunda texnik reglament talablari asosida ma'lumotlar berilgan, biroq ma'lumotlar juda qisqa ravishda yoritilgan va mayli shunday bo'lsa ham ma'lumot borasida iste'molchi sifatida nazar soladigan bo'lsak, bu yerda iste'molchi uchun ma'lumotlar juda kam ko'rsatilgan. Texnik reglament talabi asosida bo'lsa, ushbu Tashkentskiy kefirimizda ishlab chiqarilgan me'yoriy hujjat raqami ko'rsatilmagan, me'yoriy qaysi me'yoriy hujjatlar asosida ishlab chiqarilgani yoritib berilmagan. 3-chi mahsulotimiz bu Don Milko mahsuloti ekan. Bu yerda ham texnik reglament talablari asosida ma'lumotlar berilgan. Biroq yuqorida aytib o'tganimizdek, aynan qaysi me'yoriy hujjat asosida ushbu mahsulot ishlab chiqarilgani ko'rsatilmagan. Me'yoriy hujjat asosida qadoqlanishi borasida ma'lumotlari yoritilganligi ko'rinishi jihatidan iste'molchiga ozgina noqulay qilib yoritilgan qadoqlanishida. Lekin ishlab chiqarilgan sanasi me'yoriy hujjat talabiga asosan yoritilgan, barcha ozuqaviylik qiymati ko'rsatib o'tilgan, yana saqlash muddatlari ham mavjud. Demak, xulosa qilib, yuqorida aytib o'tilgan kamchiliklarimiz ushbu mahsulotlarning faqat tamg'alanishi borasida, mahsulotning sifati, iste'molga yaroqliligi borasidagi ma'lumotlarni barchasi laboratoriya tahlil natijalari asosida yana to'liq yoritiladi. O'tkazilgan nazorat xarida tadbirlari davomida Biosud MCJ tomonidan ishlab chiqarilgan Tashkentskiy kefir savdo belgisi asosida sotilayotgan yog'lilik miqdori 0.5% qattiq mahsulot qadog'i tamg'asida nomuvofiqliklar aniqlandi. Mazkur holatlar O'zbekiston Respublikasining texnik jihatdan tartibga solish to'g'risidagi, iste'molchilarning huquqlarini himoya qilish to'g'risidagi qonunlari va texnik jihatdan tartibga solish to'g'risidagi normativ hujjat talablari buzilishiga olib kelmoqda.
Korxonalarga nisbatan Davlat nazorati departamenti tomonidan tegishli ko'rsatmalar berildi. Yuqoridagilardan kelib chiqib, korxonalar tomonidan aniqlangan nomuvofiqliklar qisqa muddat ichida bajarilmasa, O'zbekiston Respublikasi prezidenti huzuridagi tadbirkorlarning huquqlari va qonuniy manfaatlarini himoya qilish bo'yicha vakilini xabardor etib, davlat nazorat tadbirlari o'tkazilishi rejalashtirilgan. Shuningdek, amaldagi qonunchilikka muvofiq mahsulotlarni ishlab chiqaruvchilar, yetkazib beruvchilar hamda sotuvchilar texnik reglamentlar va standartlarda belgilangan majburiy talablarga muvofiqligini ta'minlash uchun javobgar hisoblanishlarini va ushbu talablarni tizimli ravishda buzilishi aniqlanganda moliyaviy va ma'muriy jazo choralari ko'rilishi haqida eslatib o'tamiz. Texnolog yordamida kefirlarni organoleptik o'rganishga kirishamiz. Diqqat bilan kuzatishda davom eting. Uy sharoitida siz ham aynan bu tajribalarni bemalol qilishingiz mumkin bo'ladi. Keltirilgan 3 ta namuna bu asosan chorva mollaridan olingan kefir, ya'ni süt mahsulotining kefiri bo'lib hisoblanadi. Bu kefirni biz uy sharoitida qanday holatda tekshirishimiz mumkin? Buni keyin qanday sifatlarini ko'rishimiz mumkin yoki aholiga qanday salbiy ta'sir ko'rsatishlarini, qanday holatdaligini biz aytib o'tamiz o'z navbatida. Mana bu birinchi namuna, bu ikkinchi, uchinchi namuna. Bu birinchi namunani ko'radigan holatimiz bo'lsa, uy sharoitida oddiy qoshiqni olamiz. Qoshiqni olib kelingan kefirni ma'lum bir idishga solinadi, tekshiriladi. Birinchi qaralganda buni rangini ko'rishimiz kerak. Organoleptik. Birinchi namunani natijasi hozir organoleptik ko'rilganda yaxshi, bu oq rangda. Kefirlarni o'zi ishlab chiqarishda jernilik darajasiga qarab baholanadi. O'zi standart bahosi o'zi 3.2. 3.2 bu eng yaxshi sifatli kefir bo'lib hisoblanadi. Bundan tashqari jeri pastlari 2si bor 2.5, 1, 0.5% dagilari agar yog'lilik darajasi yuqori bo'ladigan holat bo'lganda edi. Buni qoshiq bilan botirib ko'rganimizda bu uzun holatda yopishqoqlik darajasi yuqori bo'ladi. Kli holatga kelgan holat bo'ladi. Bu biz ko'rib turibmizki, buni jernilik darajasi yoki foizi biroz pastroq. Hidini ko'rishimiz mumkin. Agar kislotnisi baland holat bo'ladigan bo'lsa, hidi achiqimtil yoki hidi o'tkir holatda, o'zi kislotaning hidini isitadigan holatda bo'lar ekan. Bundan tashqari keyin ta'mini ham ko'rishimiz mumkin. Ta'mini ko'rganimizda bu kefirda yog'lilik darajasi biroz past. Ikkinchisi bu organoleptik qaraganimizda ham bu rangi jihatdan ancha oq. Bu oq bo'lishining sababi yog'lilik darajasi biroz balandroq bo'lib turibdi. Buni ko'rganimizda mana agar qoshiqni botirib ko'rganimizda ham uzun yopishqoqlik darajasi biroz yuqori hisoblanadi. Buni ham agar ta'mini ko'radigan holatimiz bo'lsa, sal yog'lilik darajasi sal yuqoriroq hisoblanadi. Uchinchi namunani olaydigan bo'lsak, uchinchi namuna ikkinchi namunaga yaqin holatda. Hidi ham yaqin, konsentensiyasi ham biroz yaqin. Buni ozroq kislotalik darajasi ozroq bor. Keltirilgan namunalarda mana shu olaydigan bo'lsak, birinchi va ikkinchi namuna kislotalik darajasi o'z joyida. Kislotalik darajasini uncha sezmadim ham, hidi ham yaxshi, ko'rinish holati ham. Bu uchinchi namunada biroz kislotalik darajasi borligi aniqlandi. Bu uchala kefir ham talab doirasida deb aytsak bo'ladi. Bal to'g'risida keladigan holatimiz bo'lsa, birinchi balni mana shu ikkinchi namunadagi kefirga beramiz. Ya'ni keyingisiga ikkinchi o'rindagi bal birinchi namunaga va oxirgida uchinchi namunaga bal bersak bo'ladi. Normal kefir bu 3.2% yog'li kefir hisoblanadi. Agar undan kamroq 2-1% kefirli bo'lsa, bu ozishni xohlayotgan, ya'ni semizlikka moyilligi bo'lgan
insonligi biz tavsiya qilamiz. 6% bu masalan shoshganda biron bir nonushtani yoki kechki ovqatni qila olmasdan lekin to'yimlilik hissi uyg'otish uchun biz 6% ya'ni yog'li kefirni ham tavsiya qilishimiz mumkin. Kislotali miqdori yuqori bo'lgan kefirlar ular ko'pincha me'da ichi kasalliklar, ayniqsa oshqozon ichi yara kasalliklarida tavsiya qilinmaydi, chunki uni kislotali yuqori bo'lgani uchun o'sha me'da ichi shilliq qavatni zararlab qo'yishi mumkin. Kislotaligi past bo'lgan kefirlarni biz bolajonlarimizga ham berishimiz mumkin. Ular iste'mol uchun juda ham qulay hisoblanadi va me'da ichi tizimiga ortiqcha yuklama bermaydi. Bolalarga katta yoshli aholimizga biz kislotasi pastroq kefirlarni va yoshi katta sog'lom insonlarga kislotasi yuqori bo'lgan kefir mahsulotini berishimiz mumkin. Sut mahsuloti bo'ladimi, boshqa suyuq iste'moldagi mahsulotlar, insonlar tomonidan iste'mol qilinadigan mahsulotlarning barchasi tarkibida qand miqdorini nazorati hozirgi kunda aktual masalalardan biri bo'lib hisoblanadi. Sababiki ko'p miqdorda qand saqlovchi moddalar yoki mahsulotlar insonlar organizmiga ham ziyon keltirishi mumkin. Kam miqdordagisi shu yetishmovchilikka ham sabab bo'lishi mumkin. Shuning uchun me'yoriy normalar asosida va o'sha me'yoriy ko'rsatkichlar asosida hozir oldimizda turgan 3 turdagi mahsulot, 3 turdagi namunani refraktometr yordamida o'sha qand miqdorini aniqlash tajribasini amalga oshiramiz. Birinchi namunadagi mahsulotimizni birinchi refraktometrimizga o'sha tomchi tomizish usuli orqali namunani qo'yamiz va tarkibini, o'sha qand tarkibini aniqlashni tekshirishni boshlaymiz. Bu joyda o'sha tekshirish jarayonida mahsulotni qurilmani o'zi tekshiradi. Ya'ni qurilma tarkibidagi qanday holat bo'lishi va bu mahsulotni umumiy holatini bayon qilib beradi. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go. Hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be. Bu yerda ko'rishimiz mumkin. Birinchi namunamizda 39.7 ko'rsatkich qayd etildi. Ya'ni bu shu 39.7 miqdorda qand tarkibi mavjud. Qand massasi mavjud, ya'ni birinchi tarkibi, birinchi mahsulotimizda. Bu hozir umumiy xulosani aytamiz va ikkinchi mahsulotimizda 36.4 qayd etildi va 3-chi namunadagi mahsulotimizda 36.6. Bu shundan dalolat beradiki, bu mahsulotlarningi qand miqdori turlicha va miqdordagi ko'rsatkichlar o'zgarishlar 2-chi hamda 3-chi mahsulotda u darajada yuqori emas. 0.2 darajaga farq qilmoqda. Lekin birinchi mahsulotimizda qandlilik miqdori, ya'ni tarkibidagi qand miqdori yuqori. Norma o'zi 37. Norma o'zi 37 va bu normadan yuqori bo'lishiga sababi mahsulotdagi o'sha nordonlilik jarayoni va mahsulotdagi mikroorganizmlarning o'zgaruvchanligi va mahsulot ishlab chiqarilgan muddatdan to o'sha o'tish jarayonida qandning tarkibi ham oshadi. Ayrim holatlar, ko'p holatlarda qand miqdorining tarkibi oshadi va shuning hisobiga ta'mida o'zgarish yuzaga keladi. Ta'mida shirin hamda nordonlik ta'mi paydo bo'ladi va bu joyda 2-chi hamda 3-chi namunadagi mahsulotlar normal holatda, normativlarga asoslangan holatda qand miqdorining shu me'yoriy ko'rsatkichlariga javob beradi. Bu nazoratga qo'shimcha ravishda biz shu qo'l refraktometrlari yordamida, ya'ni o'sha mahsulotning zichligini va mahsulot tarkibidagi suv miqdorini ham ko'rishimiz mumkin. Demak, birinchi guruhdagi mahsulotimiz tekshirilgan tekshirishda qo'l refraktometrga namuna olamiz. Olingan namuna. Oh, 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 oh
make all the demons quiet. Yeah, we were built. Birinchi namunada to'ru 6 zichlik o'sha suv massasi borligi, ikkinchisida to'ru 20 va uchinchisida uchu 20 miqdorda suv massasi borligi aniqlandi. Bu nimadan dalolat beradi? Endi buni aniq ochib beramiz. Birinchi namunada suyuqliklik miqdori yuqori, ikkinchi namunadagi mahsulotda suyuqliklik miqdori bu ham yuqori, uchinchi namunada suyuqliklik suv massasi mahsulot tarkibidagi suyuq massa, ya'ni suvning massasi normal holatdaligi aniqlandi. Ya'ni asosan o'zi sut mahsulotlarida belgilangan chegara 4 miqdor bo'lishi kerak. Sababi bu mahsulot o'sha sut mahsulotligi bo'lganligi uchun. Tekshirishlarga umumiy xulosa beradigan bo'lsak, tekshirilgan 3 ta namunadagi mahsulotimizdan birinchi namunadagi mahsulotimiz 2 xil tekshirish laborator qurilmasi yordamida tekshirish natijasida sifat ko'rsatkichi pastligi va yaroqsizligi, hozirgi tekshirish natijasi bo'yicha yaroqsizligi aniqladik va ikkinchi mahsulotimiz qisman sifat ko'rsatkich talablariga javob beradi. Birinchi tekshiruvdagi mos, ikkinchi tekshiruvda o'sha minimal ko'rsatkich talablariga javob berganligi aniqlandi va uchinchi tekshiruv namunamiz to'liq sifat ko'rsatkichi nazoratiga mosligi, sifat nazorati to'liq ta'minlanganligi bilan xarakterlandi. Mahsulotning energetik qiymati va shu kabi tahlillar natijasi bo'yicha laboratoriyaga yo'l olamiz. Xo'sh, namunalar biz kutgan natijani beradimi? I can hear the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know the time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through, I just gotta get through. Cause I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know the time can heal it all, I just gotta get through. Sometimes I feel like all is lost, but I know it's not true. I wanna put up all my walls cause I'm not in the mood. But then I cut myself off from the rest of the room. I know that time can heal it all if you're patient, and soon it can all be worth it, all the searching. Pain is never really permanent, but damn it hurts. Mahsulotlarini sanitariya kimyoviy laboratoriyamizda og'ir metal tuzlari, aflatoksin M1, melamin moddalarida melamin va pestitsid moddalariga tekshirish natijalari bo'yicha ham demak amaldagi sanitariya qoida me'yor talablariga javob berishligi aniqlandi. Bu ko'rsatkichlar bo'yicha ham demak mahsulotimiz iste'molga yaroqli va xavfsiz hisoblanadi. Demak, laboratoriyada xavfsizlik ko'rsatkichlari bo'yicha tekshirilgan 3 turdagi kefir mahsulotlari iste'mol uchun yaroqli, xavfsiz oziq-ovqat mahsulotlari deb qarashimiz mumkin. Demak, natijalar shulardan iborat. Xulosa esa o'zingizdan. Ya'ni yuqoridagi tavsiyalarga e'tiborli bo'lish foydadan xoli emas. Tadbirkorlarimiz mahsulotlarni me'yor talablariga to'liq javob beradigan xorij mahsulotlari bilan raqobatlasha oladigan darajada ishlab chiqarishsa, maqsadga muvofiq bo'ladi. Zero respublikamizda buning uchun barcha imkoniyat va shart-sharoitlar yaratilgan. Yana efir orqali ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.